Assalomu alaykum YouTube ahli hamda aziz obunachilar. Bu galgi biznes loyihamiz uy olib arendaga berish, ya'ni ijaraga berish biznesi. Barchamizga ma'lumki, uylarga bo'lgan talab qadimdan bo'lgan, hozir ham bor va albatta kelajakda ham aktual sohalardan biri bo'lishi aniq. Ko'pchilik tanishlarimiz bilan gaplashib yoki suhbatlashib qolganimizda to'plab qo'ygan mumaygina pulim bor, ammo qanday biznes boshlasam ekan deya o'ylanib yurganliklariga guvoh bo'lamiz. Agarda siz ham shunday insonlardan biri bo'lsangiz, hech ikkilanmasdan kvartira xarid qilavering. Kvartira xarid qilganimdan so'ng undan qanday qilib daromad olaman deysizmi? O'ylanishga aslo hojat yo'q. Shunchaki ushbu roligimizni oxirigacha tomosha qilsangiz kifoya. Barchasi haqida to'liq ma'lumotga ega bo'lasiz. Qani bo'lmasam, ketdik. Hozirgi kunda 3-4 ming dollar pulimiz bo'lsa bo'lgani, qolganini variant qilib bemalol bitta kvartira xarid qilishimiz mumkin. Agar bitta xonadonga yetarli naqd pulimiz bo'lsa, nur ustiga a'lo nur. Xullas, bitta domdan xonadon xarid qildik hamda ta'mirlaydigan joylari bo'lsa ko'zdan kechiramiz va ta'mirlatamiz. Siz meni qaysi davlatdan, qaysi shahardan ko'ryapsiz bilmayman-ku, lekin bizning shaharda hozirgi kunda 1 oyga 1 xonali kvartira ijarasi 100 dollar, 2 xonali uylarning ijarasi esa 200 dollar bo'lmoqda. Xullas, bitta 2 xonali uyni 200 dollarga arendaga, ya'ni ijaraga bersak, oyiga ishlamasdan turib ham, xohlasak oilamiz bilan aylanib yurib ham 200 dollar daromad qilishimiz mumkin. Avval ham ko'p takrorlaganman va yana takrorlayman, insonni aktivlar boy qiladi. Agar sizning aktivingiz hozirda ishlayotgan ishingiz bo'lsa, bunda siz qashshoqlikdan bor yo'g'i bir qadam naridasiz. Biz bilgan ko'plab millioner hamda milliarderlar ham aynan o'z millionlariga ko'chmas mulk orqali erishganlar. Agarda sizning pulingiz boru, ammo biznes qilgani g'oyangiz bo'lmasa, hech ikkilanmay, ko'chmas mulk olavering. Men ham ilk millionlarimga aynan ko'chmas mulk orqali erishganman, deydi Robert Kiyosaki. Yoki bo'lmasam McDonald'sni olaylik. Asoschi filmini ko'rganmisiz? Ko'rmagan bo'lsangiz, ko'rishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Ushbu film aynan McDonald'sning qanday tashkil topishi va qanday qilib shunchalik katta korporatsiyaga aylanishi, butun jahon tan oladigan va sevib iste'mol qiladigan taomga aylanganligi haqida. Nima deb o'ylaysiz? McDonald's asoschisi hamda rahbari Ray Kroc ham o'z millionlariga faqatgina taomlar orqali erishganmi? Agar shunday deb o'ylasangiz, adashasiz. Ray Kroc o'z millionlariga ko'chmas mulk orqali erishgan. Xullas, kinofilmni tomosha qilsangiz, o'zingiz tushunib olasiz. Qisqacha qilib aytganda, ko'chmas mulkka pul tiksangiz, aslo yutkazmaysiz. Eng asosiysi boshlash. Ilk qadamni bossangiz kifoya. Biz bilgan o'sha alpinistlar ham millionlab kilometr masofalarni ilk qadamdan boshlashgan. Daromadimiz oshgani sayin, uylarimizning soni ham oshaveradi. Faqatgina biz pullarimizdan oqilona foydalansa kifoya. Bu gal sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan biznes loyihamiz shulardan iborat edi. Videoyimiz yoqqan bo'lsa, like bosib qo'yishni unutmang hamda fikrlaringizni kommentariyada qoldiring.